Erkabulan doktor bitta videosidagi gapida avval Gentrayni ishidan chiqib, mana bunaqa joylarga kelgin deb qo'lini orqasida qaysidir shaharda baland binolarini ko'rsatgan. Xudo xohlasa, inshaalloh Erkabulanni man yutib, g'alaba qozonib, Qashqadaryo, Surxondaryoni go'zal tabiatiga olib boraman. O'sha baland binolarning ustidan yugurib o'tib ketadigan go'zal tabiatiga. O'shanda Erkabulan To'ktar tushunib yetadi. Oddiy qishloqda jaydari yigiti qanaqa buni ustidan g'alaba qozonganini. Kimdirlar ishonmasligi mumkin. Men shu joygacha Allohdan so'rab, harakatim bilan, o'zimga ishonchim bilan keldim va bundan keyin ham davom etaman. Erkabulan To'ktar bilan yangi shartnomani boshida yoki o'rtasida albatta jang bo'ladi. O'zbekni bolasida hech qachon задний yo'q. Ungacha birin ketin yanchib boraman oldimga chiqqanini. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. 11-may Toshkent Humo Arena yonadi. Xudo xohlasa, inshaalloh Allohdan so'rab mehnat qilyapman. Nokaut qilishga, vaqtidan oldin tugatishga. Hamma gap so'zlarga shunchaki nuqta qo'yaman. O'zbekistonim! Surqashim, olg'a! Только газ!